Assalomu alaykum, azizlar. Mana, Faberlic kompaniyasidan bemalol o'zlaringiz заказ berishlaringiz mumkin. Mana shu programmani sotib olamiz Play Marketdan. Bemalol ichiga kirib, xohlagan narsamizni o'zimiz заказ beramiz. Qizil yozuvdagi turgan narx aslidagi ichki narx hisoblanadi. Bizga o'sha narxda keladi. Lekin agar sotamiz desak, o'sha qora narxidagi narxda sotiladi. Asosan ko'pchilik shunaqa sotadi. Endi ba'zilar undan ko'p va undan kam sotishi ham mumkin. Lekin bizga kelishi shu narxda. Hozir atirlarni ko'radigan bo'lsak, mana, qizlar, biz oldin 2 barobar qimmat olib yurgan atirlarimiz aslida mana shunaqa narxda yetib keladi. Kirasiz, tanlaysiz, to'lovni qilasiz, 3 kun ichida qo'lingizda bo'ladi. Alatau 102 000, Kaori 75 000, Viking 170 000, bu erkaklarni.